8-may kuni biz ercha amaliyotini oldik. Olganimizdan keyin natija yaxshi bo'ldi. Qizimiz boshlari ham, barmoqlari ham ishlab, chiroyli holatda yurishni boshladi. Mamajonova Risolatxon sinimga katta rahmat aytamiz. Qiynalganlar bo'lsa, 2 oydan keyin asorati bo'lgan shu yurtimizdagi barcha bolalar qiynalmasin. Chetlarda oqtarib topib kelinglar, sizlarga maslahat beraman. Chetda mana 5-6 oy bo'lib qolgan bo'lsa, natija yaxshi. Elektroimulyatsiya olinglar. Qo'rqmanglar, uni zarari yo'q. Assalomu alaykum. Men ismim Shavkatjonova Dalatxon. Men shunaqa 2 yildan keyin oyog'im bosolmasdan, yurolmasdan qoldim. Chetga keldim, meni chetda davolashdi. Hozir yaxshiman, yuguraman, sakralaman, maktablarga ham boryapman. Chiroyli yuryapman. Risolat opaga rahmat. Orada meni bitta ercha amaliyot qilishdi. O'shanda mendan keyin kuchimga kuch, oyog'imga kuch qaytib, chiroyli yurdim. Risolat opaga rahmat. Zo'r rahmat.